nidoyim seni jannat qo'ynidan sovg'a qildi Xudoyim. Ming shukrki yurakdan ko'kka yetib nidoyim seni jannat bog'idan sovg'a qildi Xudoyim. Yuzga kirganday bo'ldim, ko'kda yurganday bo'ldim, ko'zlaringga boqqancha otam ko'rganday bo'ldim. Yuzga kirganday bo'ldim, ko'kda yurganday bo'ldim, ko'zlaringga boqqancha otam ko'rganday bo'ldim. Polvon o'g'limsan mening, mardon o'g'limsan mening, jonimning bir parchasi. Arslon o'g'limsan mening, ey polvon o'g'limsan mening, mardon o'g'limsan mening, jonimning bir parchasi. Arslon o'g'limsan mening. Bor dardim o'tib ketar, o'g'lim desam qalbdagi yaralar bitib ketar. Izlarimning davomchisi bilsang o'zingsan bolam, shirin so'zlaring bilan adajon deb erkalan. Oydek to'lganday bo'ldim, baxtga yetganday bo'ldim, kulging bilan dunyoga qayta kelganday bo'ldim. Ey yuzga kirganday bo'ldim, ko'kda yurganday
babamla, toy babamla katta yigitlar olup gitsin. Katta adamlar olup gitsin bana. Vereringlar keng. Aynen alpıcı, aynen. Kelerin yana kim keler? Kelerinizde to'xtab qolmanglar. Ya toyilum nani? Keleringlar. To'xtab qolmanglar, kelerin. Bizga kenglar. Keling. Hüyde bo'lgan bolam. Vereringlar, to'xtab qolma, ke. Ber. Vereringlar. Vereringlar. Kimlar var yana? Meni müthipelim oğlum bu. Hakan oğlum de. Qoch. Bo'ldimi, kenglar? Ha, kenglar, to'xtab qolmanglar. Bo'ldimi? Hayır verin. Bering. Oğlum Hakan oğlum meni. Podsho oğlum meni katta yigitlar bo'lsin. Yana kim bu? Bo'ldimi? Ha, beşti ver. Bo'ldimi? Assalomu alaykum. Poshsha yaxshimisiz? O'ng qo'l bilan. Omonmisiz? Tanijoningiz omonmi? Tanijoningiz omonmi? Bude ketyapti. Omon bo'lsin. Omonmisiz poshsha? Nima yotibsiz bitib? Pul yo'q bizga. Mol-davlat sizniki hammasi bizniki. Ya, bizning mol-davlatlar sizniki-ku. Yana nima bor ekan bu yoqlarga? Aman bo'lsin, tani jon aman bo'lsin. Boshi qurbon bo'lsin. Poshsha bo'lsin. Kelasiz. O'zidan ko'p aytsa. Katta yigitlar. Ana. Maşallah bu kettim. Ben bunu kattım.
nevaramdan katta yigit bo'lasan. Mana, to'y yaxshi o'tsin, sog'lom bo'lsin. To'ylar yaxshi o'tsin. Ajoyib bo'lsin. Osh shirin bo'lsin. Qovurgan qo'li shirin bo'lsin. To'y yaxshi o'tsin aslan.
Marhamat, davramizga to'y bolalarni davraga taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'y sahiflariga chaqchamaylar. To'ylar muborak bo'lsin. Ayası ay alıp gelir ay ay, kağası tay alıp gelir tay tay. Ayası ay alıp gelir ay ay, kağası tay alıp gelir tay tay. Amma hala amma keler cem buluşur, bugün yana toyga keler tay tay. Amma hala amma keler cem buluşur, bugün yana toyga keler tay tay. Toy bola qani toy bola, toychoq bola toy bola, toy bola qani toy bola, hey toychoq bola toy bola. Bobosiga o'xshaydi ey shirin bola toy bola, otasiga o'xshaydi ey shirin bola toy bola. To'ylar muborak bo'lsin. Ana to'y bola, boy bola. Davlati bo'lsin ziyoda, dushmani yursin piyoda. Davlati bo'lsin ziyoda, dushmani yursin piyoda. Sunnat to'yday to'y bormi, ayting do'stlar dunyoda. Sunnat to'yday to'y bormi, ayting do'stlar dunyoda. To'y bola qani to'y bola, toychoq bola to'y bola. To'y bola qani to'y bola, hey toychoq bola to'y bola. Bobosiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola, otasiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola. Yaşa, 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 yaşa. Ko'pkari kurash beradi to'y bolaning otasi, ko'pkari kurash beradi to'y bolaning bobasi. Umramni bir chalsam o'ynab bersin momasi. Kelinglar, kelinglar, azizlarim kelinglar. O'zbegimning to'yida to'kilinglar, to'yinglar. Ko'pkari kurash bo'lar, nahorga osh zo'r bo'lar. To'y bolaning to'yiga ulug' bir baxshi kelar. To'y bola qani to'y bola, toychoq bola to'y bola. To'y bola qani to'y bola, hey toychoq bola to'y bola. Bobosiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola, otasiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola. To'y bola qani to'y bola, toychoq bola to'y bola. To'y bola qani to'y bola, hey toychoq bola to'y bola. Bobosiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola, otasiga o'xshaydi ey shirin bola to'y bola. To'ylar muborak bo'lsin. Gümbürlari eshitilib qalaga, ot choptirib yetti yashar bolaga. Gümbürlari eshitilib qalaga, ot choptirib yetti yashar bolaga. Bolaga hey hey, qadamlari yurishib, odamlari ko'rishib, yaxshi niyat qilishib, to'y bo'lar biz tomonda. Qadamlari yurishib, qarindoshlar ko'rishib, yaxshi niyat qilishib, to'y bo'lar siz tomonda. Sozim yangrab to'y boshlanar azonda, tandirchizlar qaynab turar qozonda. Sozim yangrab to'y boshlanar azonda, tandirchizlar qaynab turar qozonda. Qozonda hey, otni zo'rin minishib, chavandozlar qizishib, polvonlar kurashib, to'y bo'lar biz tomonda. Otni zo'rin minishib, chavandozlar qizishib, polvonlar kurashib, to'y bo'lar siz tomonda.
Otni zo'rin minishib, chavandozlar qizishib, polvonlar kurashib, to'y bo'ladi biz tomonda. Otni zo'rin minishib, chavandozlar qizishib, polvonlar kurashib, to'y bo'ladi siz tomonda. Odamlar yurishib, odamlar ko'rishib, yaxshi niyat qilishib, to'y bo'ladi biz tomonda. Odamlar yurishib, qarindoshlar ko'rishib, yaxshi niyat qilishib, to'y bo'ladi siz tomonda. Rahmat, sağ olinglar. Salomat bo'linglar. Kattakon rahmat. Qashqadaryo faxriga aylanib o'lirgan o'zbek estradasining yorqin vakillaridan biri. Aynan bu ijodkorlarning san'atida ustozlar san'ati bor, ovozida ustozlar ovozi bor. Qo'shiqlarida vatan madhi, sevgi va muhabbat jamlanmalari boy bo'lgan juda ham chiroyli ijodkor, minglab va millionlab qalblarni zabt etib kelayotgan ajoyib ijodkor Ulug'bek Abrayev. Ulug'bek baxshiga bitta gulroz qarsak chalib qo'yamiz. Qarsaginglar bo'ladi. Kattakon rahmat. Ustozlarimizni san'atiga aslo ko'z tegmasin. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum Dehqonobod ahli. Assalomu alaykum yana bir bor mana shunday chiroyli koshonaga asta-asta qadam ranjda qilib kelgan mehmonlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Bosib kelgan qadamlaringizga hasanot. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Juda ham chiroyli go'zal xonadon Sobirjon Hakimovlar sulolasini hurmat qilib kelgan barcha mehmonlarga xonadon egalari nomidan shaxsan mana shunday chiroyli go'zal o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Bugungi to'y, bugungi bayram bilan yana bir bor barcha mehmonlarni, Dehqonobod xalqini va mana shunday chiroyli koshonada ishtirok etayotgan mehmonlarni samimiy tantanali muborakbod etamiz. Baxtli bo'linglar, ko'z tegmasin. Bugun aziz do'stlar, juda ham chiroyli xonadonda o'zgacha, shodiyona, go'zal ko'cha, ko'p yillar davomida orzu qilib kutilgan xonadonni yaxshi kuniga bugun sherik bo'lib ishtirok etyapmiz desam mubolag'a bo'lmaydi. Bugun Sobirjon do'stimiz mana shunday chiroyli dasturxon yozib, elimizni, xalqimizni oldidan o'tib, farzandi bugungi tantanamizni chin ma'nodagi sababchisi To'ybo'l akamiz Amirxonni sunnat to'yini nishonlab turibdi. Fursatdan foydalanib Amirxonga, To'ybo'l akamizga, navaramizga uzoq umr tilaymiz. Tani joni sog' bo'lsin. Ota-onalari o'ylagan, orzu havas qilgan, xalqimizni koriga yaraydigan, yurt uchun, vatan uchun, makon uchun xizmat qiladigan yaxshi iymonli, e'tiqodli, qori insonlardan bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, endi kelinglar bugungi kechamizni va bugungi tantanamizni rasmiy tarzda ochiq deb e'lon qilish uchun aynan xonadonni aziz mehmoni bugungi tantanamizni oqsoqollari, yosh ulug' otaxonlarimiz bor. Bizga ismlari e'tirof etilgan Abdug'affor bobo amakilari nomidan aynan mana shu otaxonimizni taklif qilamiz va yo'llariga Amirxonni, To'ybo'l akamizni asl bobolari Komil boboni taklif qilar ekanmiz. Komil bobo, assalomu alaykum. Abdug'affor bobo, bugungi navara to'ylar bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Qaysidir ma'noda endi e'tirof etamiz. Bugungi kechamizni to'y dasturxonini ochiq deb e'lon qilamiz. Mehmonlarga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat tilaymiz. Sobirjon do'stimizni xonadonini hurmat qilib kelgan Dehqonobod ahliga, uzoqdan, yaqindan va yana olisdan kelgan mehmonlarga samimiy niyatlarni yo'llaymiz. Ana undan keyin biz davrani chiroyli tarzda davom etamiz. Otaxon yana bir bor assalomu alaykum. Ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Navarangizga, Sobirjonga, kelin poshshoga, farzandlariga, bugungi to'yxonada ishtirok etayotgan mehmonlarga samimiy niyatlar. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Hakimlar lolasida to'y tomosha, shuni sababchisi bo'lgan Amirxon chevaramizning sunnat to'yi Sobirjon yuzga kirsin. Bunday to'yning nechog'ini ko'rsin. Yilimiz obod bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin. Hammaning ishiga omad, baraka bersin. Boshqa gap yo'q. Davramiz ochiq. Dasturxon ochiq.
hammaga yoqimli ishtaha so'raymiz. Faqat yeb ichib o'tiringizlar. Menga qaramangizlar faqat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Va nihoyat mana hurmatli mehmonlar, bugungi davramiz ochiq, to'y dasturxoni ochiq. Mehmonlarga yoqimli ishtaha tilaymiz va tantanamizni boshlashdan oldin xonadon egalari bizga alohida iltimos qilishgan. Shu narsani ma'lum qilmoqchiman, hurmatli davramiz ishtirokchilari. Bugun endi to'yda oxirigacha ishtirok etamiz. Darrov ketib qolish yo'q. Bugun dasturxonda 1, 2, 3 va 4 taomlar tortiladi. O'ylaymanki, eng chiroyli qo'shiqlarimizni bugun eshitamiz, tinglaymiz, ko'ramiz, kuzatamiz, zavq olamiz, bahramand bo'lamiz. Sababi endi haqiqatan ham bir chiroyli to'ylar bo'ladi, shou, konsert dasturi deydi. Haqiqatan ham bugun eng chiroyli kechani, eng chiroyli go'zal bugungi dasturimizni ko'rasizlar. Sababi bir-biridan chiroyli, bir-biridan kuchli ustoz san'atkorlarimiz aynan bugun tashrif buyurgan va mana shunday chiroyli yaxshi kuningizda bel bog'lab xizmatda turibdi. Ustozlarimizni ijodiga omad tilaymiz va xonadon egalariga bugungi chiroyli to'y yana bir bor muborak bo'lsin. Amirxonni bugungi to'y bilan tabriklaymiz. Farzand kamolidan baxtga to'linglar. Barchangizni shunday kunga yetqizsin. Jonimning chashmasi farzand bo'lar ekan, dil ichra nurlidir, dilband bo'lar ekan. O'g'il qizini asragan ota-onani ko'ksi tog'lardandek baland bo'lar ekan. Amirxonni kelajagi porloq bo'lsin, iqboli bundan-da chiroyli bo'lsin. Ana shunday chiroyli kelajakdagi baxtni ko'rib, Sobirjon dadasi qolaversa, Dilfuzaxon onajonlarini ko'ngillari, ko'kslari tog'dek baland bo'lib yursin. Mana shu to'y bo'lganmiz yillar o'tib, katta-katta yutuqlarga erishganda va nihoyat uylanish to'ylarida ham ishtirok etaylik. Hurmatli mehmonlar, demak barchaga biz yoqimli ishtaha tilaymiz va bugungi tantanamizni badiiy qismini ochiq deb e'lon qilamiz. Eng chiroyli qo'shiqlar ketma-ketligini bugun mehmonlar tomon yo'llaymiz. Mehmonlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Dasturxonda hozircha kamchiliklar yo'q. Hammasi o'z o'rnida, hammasi o'z joyida. Demak, shirinliklar bor, tansiq taomlar bor, yaqni ichimliklar bor. Hammasida mehmonlarimiz demak issiqqina choylardan quyib, nonlardan ushatib, bugun to'ylarni ko'ramiz, qo'shiqni eshitamiz, samimiy niyatlarga tilakdosh bo'lib ishtirok etamiz. Biz esa ruxsatinglar bilan sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Ko'rib turibmiz, demak barcha mehmonlarimiz ko'ryapti, kuzatyapti. O'zini sahnaviy ko'rinishi qolaversa, eng chiroyli ijodi va mana shunday chiroyli qo'shiqlari bilan xalqimizni qalbidan joy egallab kelayotgan ustoz san'atkor. Shaxsan bu san'atkorning qo'shiqlarini yo'lda, uyda, mashinada, nafaqat teleekran orqali ko'ramiz, kuzatamiz, birgalikda qo'shiq aytamiz. Ana shunday chiroyli ijodkor, Qashqadaryo o'g'loni, o'zbek estradasini yana bir yorqin vakili Ulug'bek Abrayevni bitta gulroz qarsaginglar bilan taklif qilamiz va qo'shiqlarni mazza qilib eshitamiz. Ustoz, assalomu alaykum. Rahmat, sog' bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar, davramiz qatnashchilari. Qashqadaryomizning zabardast Dehqonobod eliga to'ylar muborak bo'lsin. Bugun mana Sobirjon yaxshi niyatlar qilib, o'choqlarni o'ydirib, qozonlarni qo'ydirib, qarindoshlarni maqsadga jiydirib, elga bir to'y berayin, Amirxonga bir to'y berayin deb elning oldidan o'tayin deb bir yaxshi niyat qilgan ekan. Elga berayotgan to'ylar qulluq bo'lsin. To'y bolalar unib, o'sib, katta bo'lib, elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan yigitlar bo'lsin. Har insonni shunday yaxshi kun to'y tantanalarga yetkazsin. Hamma mehmonlarga xush kelibsizlar deymiz. Yoqimli ishtaha, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, qo'shiqlarda davom etamiz. Charchamaymiz. Qilsang rozi qilgin otangni, ko'ngli kelsa suyib bergin botangni. Nima qilsang rozi qilgin otangni, ko'ngli kelsa suyib bergin botangni. Hech bildirma agar cheksang istamni,
Otang davri yana bo'lg'ay bo'lmalay. Otang davri yana bo'lg'ay bo'lmalay. Parvarish aylagin mehriboningni, yig'lasa kuydirar istig'foringni. Hech qachon ranjitma onajoningni, onang mehri yana bo'lg'ay bo'lmalay. Onang mehri yana bo'lg'ay bo'lmalay. Jigitga tova ham bir qurbon bo'lar, tova rozi bo'lsa iqboli kurar. Havali jigitdan dev ham jig'alar, bunday suyanch yana bo'lg'ay bo'lmalay. Bunday suyanch yana bo'lg'ay bo'lmalay. Xolada kenaning do'stlari bor, shu sabab xolani so'kmas yesi bor. Kim uni xo'rlasa elning qasdi bor. Checha xolangdayin bo'lg'ay bo'lmalay. Checha xolangdayin bo'lg'ay bo'lmalay. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qanchalar mehribon Xudo biladi, ammo enangdayin bo'lg'ay bo'lmalay. Ammo enangdayin bo'lg'ay bo'lmalay. Umringni Xudodan tilab turadi, farzandlaring ko'rsa silab turadi. Kerak bo'lsa agar jonim beradi, singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmalay. Singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmalay. Hech qachon ranjitma ola joningni, mehribon qadrdon aka joningni. Akangdan ayama shirin noningni, akangday mehribon bo'lg'ay bo'lmalay. Akangday tayanching bo'lg'ay bo'lmalay. Xotin ketkazadi yurak sherini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Xotin ketkazadi yurak sherini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Mard odam xo'rlamas olg'an yorini, yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmalay. Yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmalay. Allohim bergan ne'matlaringni, qoshingda suyangan qanotlaringni, tarbiya aylagan farzandlaringni, yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmalay. Yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmalay. To'ylar muborak bo'lsin, mehmonlar xush kelsinlar, charchamaylar. Shamolin totganda, hosirab labing qotganda, yoshlik davring o'tganda, jufti halol yorginang bir o'rinda tepkilashib yotganda, qariganda sendan oldin ketganda, qo'rg'ondan quvvat
bo'lsa, ko'rgan kuning sho'r bo'lsa, ovqatlaring sho'r bo'lsa, boz ustiga o'g'lingdan kelining uyda zo'r bo'lsa, qorg'anda qulatganda, julim deb jilatganda, birovga kuning qolganda, qafaras suving jilitmay, otdavangdi g'azab bilan otganda, qariganda nima yomon shul yomon, qariganda nima yomon shul yomon. Dolar bana basın sansımını. Men ham edim oddiy bola, onam ham bir oddiy ona. Ey kuy qo'shiqqa bo'ldim nola, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Ey kuy qo'shiqqa bo'ldim nola, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Yomonimni yashirgan, daryodayim toshirgan, obro'yimni oshirgan, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Yomonimni yashirgan, daryodayim toshirgan, obro'yimni oshirgan, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Asli palvon babası, farishtaday mamosi, dilga yoqar navosi, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Dilga yoqar navosi, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Chempiondur palvoni, dilda yo'qdur armoni, o'tga yetar narvoni, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Chempiondur palvoni, dilda yo'qdur armoni, o'tga yetar narvoni, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Sovraga dolar bana basın sansımını. Xush degana xush degan, qani baxshim jo'sh degan. Do'mbira kuyi jetmasa, estarada qo'sh degan, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Estarada qo'sh degan, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Gapga chechan chechalar, to'y boshlaydi akalar, havas qilar nechalar, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay. Bek degana bek degan, qilib qilari shoh degan, bizni ulug' bek degan, Qashqadaryomdan aylanay, Surxondaryomdan aylanay.
salomdan boshlayman yushimarib oshlayman dardingizni olgani do'stijon bardoshlayman o'ynab kuling yoronlar yoshqari mehmonjonlar dildan g'ubborlar ketsin mehribon qadrdonlar mana shundoq mana shundoq qarilarning ichida bir bola dona bo'lur bolalarning ichida bir qari bola bo'lur qarisi bor uyning hey parisi bor deydilar parisi bor uyning hey parisi bor deydilar mana shundoq mana shundoq yurtimiz bo'lsa omon yurak uchar ko'k tomon dildan qo'shiq tushmaydi sulaylik davri davron olma yil bo'lgin omon farzand senga qalqon tinchlik bayrog'i qo'lda noming dillarda doston mana shundoq hey mana shundoq mana shundoq yaxshilikka yaxshilik bu ey mard kishining ishidir bu yomonlikka yaxshilik qil bu mard kishining ishidir bu og'a inilar aql bo'lsa gar tog'larni ham qalqon qilar opa singillar ham totuv bo'lsa uyini ham bog'u bo'ston qilar tog'ning ko'rki qor bilan anor ko'rki yor bilan yigitga qiz yarashar erning ko'rki yor bilan qozon to'la osh bo'lsin yostiq to'la bosh bo'lsin har kim sevgan yoriga doim ko'zi qosh bo'lsin mana shundoq mana shundoq mana shundoq mana shundoq mana shundoq mana shundoq hey mana shundoq mana shundoq ehe deganlari esimda oho deganlari esimda ehe deganlari esimda oho deganlari esimda Tupur tom ustida yugursak shoshma bolam deganlari esimda bosh yelkani qaldiratib o'ynasak yashang aka deganlari esimda ehe deganlari esimda oho deganlari esimda ehe deganlari esimda oho deganlari esimda Shaydovatni yegar somay minardik ko'pkariga uydan jabu so'rardik momom chavrab jabuni bermasa zulborakni uloq qilib chopardik momom chavrab jabuni bermasa zulborakni uloq qilib chopardik ehe deganlari esimda oho deganlari esimda ehe deganlari esimda oho deganlari esimda deganlari esimda oho deganlari esimda deganlari esimda oho deganlari esimda To'ylov bolamizning jantimini
boshingdan aylanayim o'zimni do'mbiraman Chigitligimning oxiri qariligimning ko'z yoshi Kim bir maydon shu davrada ikki ostima aytib yuraylik do'mbiraman Chigitligimning oxiri qariligimning ko'z yoshi Kim bir maydon shu davrada ikki ostima aytib yuraylik do'mbiraman Son baba keling. Salomat bo'linglar. Aman.